sal qizarmaganmi deyman, ya'ni tobi yetmaganmi deyman. 3 ta avloddan o'tayotgan paramacho kelganmiz, mazasini ko'ramiz. Paramachlarimiz keldi. O'tda go'shtli, kartoshkali, keyin shokoladli ekan. Bolalarimiz esa ham mazza qilsa kerak buni. Keyin mana bididan sal tillarang bo'lib turibdi. Sal qizarmaganmi deyman, ya'ni tobi yetmaganmi deyman. Endi mazasini oz ko'ramiz. Bismillah. Go'shtligidan boshlaymiz. Do'stlar, men adashimman lekin. Xamir og'zida erib ketyapti. Bular menimcha pishgach shunaqa bo'lsa kerak edi. Achchuligi ham bor ekan. Unaqa achchu emas deyishdi. Bu bilan ham o'zgacha bo'lar ekan lekin. Endigi navbat kartoshkaliga. Bismillah. Lekin yomon emas, kartoshkalar ham to'lib turibdi. Bismillah. Kartoshkaga aniq sariyog' qo'shilgan bu. Menga yoqyapti lekin sizlarga ham bemalol tavsiya qila olaman. Bismillah. Navbat men yaxshi ko'radiganim shirligiga keldi endi. Bismillah. Vah vah vah. Paramachlarni yeb ko'rdim. Agar bizlarni anchadan beri kuzatib o'tgan bo'lsangiz, biz borni boricha aytamiz. Bu narsa uchun biz ko'p bor gaplashganmiz, lekin biz davom etamiz. Menga paramach yoqdi. Ko'rinishidan uni qizarmagan sababi nimaga desam, bizning fishkamiz shu deyishdi. Sababi ular xamirni sariyog'da qilishar ekan, yog' ishlatishmagan. Kartoshkaligini yeb ko'rdim. Kartoshkaligida shunday puyragi, sariyog'lik bilinib turibdi. Menga yoqdi. Sizlarga bemalol tavsiya qila olaman. Men borni aytaman, uyaladigan joyim yo'q. Paramach yeb men mazza qilmas edim. To'g'ri, mazza qilmasin, lekin bugungi paramach yeb men mazza qildim. Aniqlakasi Telegram kanalida sizlarga qo'rqmasdan tavsiya qila olaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizani kuzatishda davom etinglar.